Ishonch do'konlar tarmog'i yana bittaga ko'paydi. Andijon viloyati Oltinko'l tumanida navbatdagi filial ochildi. Bu do'kon 11 yillik faoliyat davomidagi 30-inchisi bo'ldi. Asosiy maqsad esa qulay va muddatli to'lovlar asosida xalqqa xizmat ko'rsatish. Ochilish marosimi kuni mahsulotlarga chegirmalar hamda bonuslar belgilandi. Xonadoningizni maishiy texnika jihozlari, santexnika mollari, mebellar, uy ro'zg'or buyumlari bilan jihozlamoqchisiz, biroq buning uchun sizda yetarli mablag' mavjud emas. Bu borada ishonch savdo do'konlari tizimi sizga yordam beradi. Bugun ham Andijon viloyati Oltinko'l tumanida o'zining 30-inchi filialini ochayotgan savdo sohibchilarida iste'molchilar birgina pasport bilan xohlagan buyumlarini muddatli to'lov asosida xarid qilishlari mumkin. Ishonch do'konlar tarmog'imiz o'z oldiga aholini orzularini qisqa vaqt ichida ro'yobga chiqarishni, ularga erishish uchun qulayliklar yaratishni, mavjud hududlarimizda aholini turmush tarzini rivojlantirishga va yuksaltirishga o'z hissasini qo'shishni maqsad qilgan. Tadbir yuqori kayfiyatda o'tkazilib, unda ko'plab andijonliklar to'plandi. Qiziqarli o'yinlar tashkil qilinib, g'oliblarga esdalik sovg'alari topshirildi. Ishonch do'konlari bugun ko'plab yoshlar bo'sh ish o'rinlariga ehtiyoji bo'lganlarni ham o'z safiga birlashtirgan. Madina Ahmadjonova ham yaqindagina kasb-hunar kollejini bitirib, ishga qabul qilindi. Men Oltinko'l tumani xizmat ko'rsatish va servis kasb-hunar kollejini tamomlab, ishonch do'konlari tarmog'iga ishga qabul qilindim. Bu yerda bizni malakali mutaxassislar ishga o'rgatishdi. Bu yerda asosan do'konimizdagi mahsulotlar haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishni, mijozlarimiz bilan xushmuomalalik bilan muomala qilish madaniyatlarini o'rgatib borishdi. Bu yerda ishchilarga yaratilgan sharoitlar biz o'ylagandan ham a'lo. Xodimlar o'rtasidagi munosabatlar ham juda ham yaxshi. Biz to'g'risi kutmagandik bu darajada bizga xodimlarga e'tibor ajratiladi deb. Men kelgusida olgan bilim va ko'nikmalarimni shu do'konimiz rivojiga hissa qo'shish uchun sarflamoqchiman. Biz ishonch do'konlar tarmog'i xodimlari mijozlarimiz uchun doimo xizmatdamiz. Do'kon ochilgach mijozlar mahsulotlarning narxlari, sifati, qulayliklari bilan tanishdi. Ko'rib turganingizdek, savdo majmuasi mijozlar bilan gavjum va kassada dastlabki xaridlar ham amalga oshirdi. Biz esa mijozlarga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga savdo majmuasi yoqdimi? Juda ham yoqdi-da. Mana bugun Oltinko'l tumanimizda shunday chiroyli ishonch nimasi ochilibdi do'koni. Bu rostda ham yaxshi, narxlari ham yaxshi ekan. Yil davomida to'lashlari ham qulay ekanda, juda ham yoqdi. Bozordan farqi bormi? Bozordan farqi bor ekan. Yo'q, haqiqatdan hamda bozordan farqi bor ekan. Bozordan ham olamiz bu narsalarni. Har oyda to'lovda. Har oy. Narxlari qanaqa? Narxlari ham yaxshi. Yaxshi. Bunaqa qimmat emas. Chunki odamlarning nimasiga mos. Odamlar cho'ntagiga mos. Ha, yaxshi ekan. Sekin asta to'lab borishligi yaxshi ekan. Birdaniga ola olmaydi-yu hamma ham. Juda ham yoqdi. Rahmat shu do'konni ochganlarga. Ochilish marosimi bo'ldi. Rosa chiroyli bo'ldi, xursand bo'ldik, kayfiyatlarimiz ko'tarildi. Mana chiqib har joylarni ko'ryapmiz. Juda ham chiroyli. Narxlari yaxshi. Mana xudo xolasa jahon bozorlariga borish kerak yo'q bo'lib qopti. Qiz chiqarsak, o'g'il uylasak, kirib xarid qilib o'zimiz oilamizga ham juda chiroyli, rahmat. Guvoh bo'layotganingizdek, savdo majmuasining mana bu qismida mijozlar rasmiylashtirish shartlari bilan tanishmoqda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima xarid qilyapsiz? Men sport bo'limlaridan yugurish dorojkasi olmoqchiman, sportini. Shuni olmoqchiman. Narxlari ma'qulmi? Narxlari ma'qul keldi menga. Eng asosiy uyga olib o'rnatib berishi yana ham ma'qul. Yana uyimizga yaqinligi yana ham ma'qul. Yana Oltinko'lda o'ziga mana bu ishonch savdo korxonasi tushishi markaz juda ham qulay bo'ldi. Savdo majmuasi ochilishi bilan dastlabki xaridlar ham amalga oshirildi. Men fuqaro sifatida shu joyni tovarlarni bir qator ko'rgani keldim. Ko'rdim, haqiqatan tanlov katta. Narxlari ham hozirgi vaqtda qoniqtiradi. Ayniqsa yoqtirgan narsangizni olish xizmati nihoyatda chiroyli tashkil etilgan. Hozirgi kunda oshxona idish tovoqlarini olishni mo'ljallab turibman va hozir shuni olib ketishga qaror qildim. Bu kabi qulay do'konlarning butun respublikamiz bo'ylab filiallarini ochish rejalashtirilgan.